Mani bitta-yu bitta tapochkam bor. Ishga ham, ko'chaga ham, uyga ham bitta. Manda ham bitta. Sanda bitta? Bular kimniki unda? Даже домашний ging ham ikkita sani bilasanmi? Unda men sizga hayitlik qilaman. Yo'q, Qurbon hayitiga olib berasanmi? Ketdik unda. Mana men aytgan magazin mana shu Samarqand darvozasi ro'parasida Flo do'kon. Yo, muncha zo'r dadasi. Butik ko'rib tiring jingalak bo'lib qoldimi? Bu yoqda 70% chegirma ketyapti. Ushlab tur. Voy, haqi yo'q bo'lib qoldi. Hozir men tez narsa tanlab olmasam hamma pul ishlatib yuboradilar. Yur qizim. Nima qilib u yoqdan bu yoqga vung vung qilib yugurib yuribsiz? Nima deganing bu? Qurbon hayitiga 70% chegirma ketayotgan ekan. Masalan, mana shu oyoq kiyimni o'zi narxida olsak, ikkinchisi 70% chegirmada. Bu yoqda original oyoq kiyim ham bor ekan, polo. Mana ko'rchi krossovkamni. Ay, Monster Hunter beat, ho, me, Manikichi? throw man down, call it. Man tushunmadim, oyi adi faqat o'zinglarni o'ylaysizlarmi? Manchi, o'zimni o'zim o'ylamasam boshqa kim ham o'ylaydi? Qurbon hayitiga menga olib bermoqchimiding? Mana hamma tanlaganlarim. Mana manikini ham ushlab turing. Mana shu puldan olib qolasiz. Oops, ah, ah, ah.